Assalomu alaykum. Siz onlayn yordamchi kanaldasiz. Agar siz 9-sinfni tamomlagan bo'lsangiz yoki farzandingiz texnikumga o'qishga topshirmoqchi bo'lsa, bu video aynan siz uchun. Ushbu videoda texnikumga onlayn ariza topshirishning barcha bosqichlarini amaliy tarzda ko'rsataman. Videoni oxirigacha ko'ring va arizani tez, oson topshiring. Unday bo'lsa, boshladik. Eng avvalo bizga kerak bo'ladigan My.edu.uz saytiga kiramiz. My.edu.uz bu yagona ta'lim xizmatlari portali hisoblanadi. Bu portaldan nafaqat texnikum, balki ta'limning boshqa turlariga ham ariza topshirsa bo'ladi. Hozir biz uchun kerakligi texnikumga qabul bo'limini tanlaymiz. Ekranda ko'rinib turgan xizmatdan foydalanish tugmachasini bosamiz. Tizimga kirish oynachasi ochiladi va telefon raqami kiritiladi. Va keyingi oyna ochiladi. Keyingi oynada agar o'quvchida pasport bo'lsa, JSHIR 14 tali raqam teriladi. Agar guvohnoma bo'lsa, tug'ilganlik haqidagi guvohnoma ma'lumotlari kiritiladi. Eng boshida terilgan telefon raqamga SMS kod keladi. Va o'sha SMS kodni kiritamiz. SMS kodni terib bo'lgach, yuqorida ko'rsatilgandek bitta bosh harf, bitta belgi va 8 ta harf yoki sonlardan iborat parol o'ylab topiladi. Siz topgan parol doimo yodingizda qoladigan, eslab qolishga oson bo'lgan parol bo'lishi kerak va uni 2 marta takroran yozasiz. Parolni tasdiqlab yuborish tugmasi bosiladi va parol qaytadan kiritiladi. Parolni terib, kirish tugmasi bosiladi va tizimga kirib, o'zimizga kerak bo'lgan bo'limni tanlaymiz. Texnikumga qabul bo'limiga kirib, xizmatdan foydalanish tugmasini bosamiz va bizning ma'lumotlarimiz to'g'ri ekanligini tekshirib chiqamiz. Agarda bizning yashash joyimiz haqidagi, millatimiz haqidagi ma'lumotlar chiqmasa, ularni to'ldiramiz. Agarda ma'lumotlar to'liq chiqadigan bo'lsa, fotosuratni joylash tugmasini bosib, fotosuratni joylaymiz va davom etish tugmachasini bosamiz. Keyingi bo'limda maktab shahodatnomasini yangilash tugmachasi orqali topamiz. Davom etish tugmachasi orqali keyingi bo'limga o'tib, o'zingizga yaqin joyda bo'lgan texnikumlarni tanlashga o'tamiz. Texnikumlarda tanlash vaqtida shaharga, tumanga va siz tanlayotgan texnikumga yaxshilab e'tibor berishingiz kerak. Hozirgi texnikumlarda ikki xil ta'lim yo'nalishi bor: dual va kunduzgi. Bularga ham yaxshilab e'tibor bering. Yo'nalishni ham tanlab olgach, davom etish tugmachasi orqali keyingi bo'limga o'tamiz. Keyingi bo'lim ijtimoiy himoya bo'limi bo'lib, bu bo'limda agar siz ijtimoiy himoyada ro'yxatda turmasangiz, to'ldirishingiz shart emas. Ma'lumotlarni yaxshilab tekshirib, arizani yuborish tugmasi bosiladi va sizning arizangiz muvaffaqiyatli yuboriladi. Mana, texnikumga onlayn ariza topshirish jarayoni shu tariqa amalga oshiriladi. Agar video siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosing va onlayn yordamchi kanaliga obuna bo'ling. Sizni qiziqtirgan boshqa onlayn xizmatlar, davlat xizmatlari yoki ta'lim tizimiga oid mavzular bo'yicha ham videolar tayyorlab boramiz. Qaysi mavzuda video ko'rishni istasangiz, izohlarda yozib qoldiring. Keyingi videolarda yana bir dolzarb onlayn xizmatlardan foydalanishni birgalikda o'rganamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.